Gilamni narxi necha so'mga tushadi? Bu gilamni narxi 3 5 bo'lsa 300 ming so'm bo'ladi, 20 ming so'mdan bo'lsa. Shu 3 5lik 15 g'olisi 300 ming so'm 300 bo'ladimi? ming so'm bo'ladi. 111 подписка basasizda, jumadan jumaga aksiyalarni qo'yib boramiz, подарка larni ko'rib borasiz. Buni sharti oddiy bo'ladi. Подписка, layklarni basasizda. Bo'ldi narsa boshladik yine. Eza bismillah deb boshlaylik. Hurmatli obunachilar, baholarga eshitinglar. Hurmatli obunachilar, yine Eron gilamlari 111 ga keldik. Yine to'g'rimizda turibdi. Bu yerni adresini tushuntiradigan bo'lsa, bir Rosentr bozorining o'zida joylashgan, orqa tarafi gun chiqar tarafi hisoblanadi. Bu yoni Gunbotar yine. Gun chiqardan kelishlaringizda bu yoqdan yana Gullan, Yangi bozor tarafdan kelsangizda bo'ladi. Bu yoqdan Xiva, Qo'shko'pir bu yon tarafdan kelsangizda bo'ladi. Rosentr bozorining yana yonbosh tarafi bo'ladi. Eldimizda yana 111 magazinda Urgaz deb yozib qo'ydi yine. Shu do'konlardan xudo xolasa girib xarid etib ketaverasiz. Hozir ichana giramizdan bir qator sizlar bilan video ichonlarni video съёмка sini aytib ko'rsatib beramiz. Esa birga ketdik, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, yana g'olalarni yuklab klientlar uyina ishini uzun-uzun доставка etib olib boriladi. Yuraversinda yana 111 Urgaz gilamlari g'olalarimiz yoyilib shuda turadi yana. Nomerlarimiz 93 758 1011 91 434 1011 deb yozib qo'yadi. Yana kelasizda yana to'g'rimizda yo'l bor. Shundan прямой to'g'ri kirib kelsangizlar yana to'g'rimizda 111 do'kon bo'ladi. Hurmatli obunachilar, yana do'kon ham girdik. Izzatbek bilan xudo xolasa gaplashib bir chetdan ketaveramiz. Assalomu alaykum, Izzatbek. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz, yaxshimisizlar, yaxshi kayfiyatdamisizlar bayramlar bilan. Hurmatli obunachilarimiz, xudo xolasa bir yangilik qo'yadigan bo'ldik aksiyamiz. Aksiyamizni kommentariyaga ko'p yozdilar, o'zlari ham biladi. 20 ming so'mdan aksiya qo'ymaysizlarmi deb. O'zlarimiz ham kutib yurdik shu aksiyani. Shu aksiyani yana bugun qo'yadigan bo'ldik yana. Bu aksiyamiz chiqib oladi. Eron Turkiya gilamini oladilar. Keyin birini 20 ming so'mdan qo'shib beraman. Qo'shib beradigan gilamdan ko'rsataman hozir, ya'ni качество si past gilamdan emas ular. 20 ming so'm gilam qo'shib berasizlarmi? 20 ming 20 so'm. ming so'mlik gilam qo'shib beramiz. Kvadratini 20 ming so'mdan. Esa ko'rib o'tsak bo'ladimi u gilamlarni? Ko'rsataman. Hurmatli obunachilar, 20 ming so'mdan yana avval ham qo'ygan ekanlar. Hozir Yine. xudo xolasa ko'rib o'tamiz. 20 ming so'mdan. Eron, Turkiya ishlar hammasi Eron, Turkiya bo'ladi. Ishlardan xarid etadilar, xohlagan размер ini. Shu olgan 3 5 olsalar Eron, Turkiyadan 3 5 20 ming so'mdan qo'shib beraman. Yana qo'shib beradiganini ko'rsataman hozir. Qani ko'raylik, ha, Shulardan hurmatli xarid obuna. etadi. Bu 20 ming so'mlik lekinlar bu. Bir kvadrati 20 ming Bir so'mdan. kvadrati 20 ming so'mdan yine. Yo'q, Izzatbek, shu gilam 20 ming so'mdan 20 qo'shib ming so'mdan berjakmiz. lekinlar bular o'zi satilishi 75-80 ming so'm bular yine. Qalang narsa bu. Hurmatli Yukka narsa obunachilar, emas. g'ola qaranglar, videoni qaranglar, вообще bu dahshat g'ola. 20 ming so'mdan deysizlar. 20 ming so'mdan. Shu gilamni narxi necha so'mga tushadi, Bu Izzatbek? gilamni narxi 3 5 bo'lsa 300 ming so'm bo'ladi 20 ming so'mdan bo'lsa. Shu 3 5lik kvadrat. g'olisi 300 ming so'm 300 bo'ladimi? ming so'm bo'ladi. Hurmatli obunachilar, 20 ming so'mdan 3 5 degan Lekin g'ola. bularni xarid etadilar. Ha, qaysi g'oladan xarid etsa ham, O'zini gaz so'rashlari mumkin, lekin o'zi berilmaydi. Bularni yanında yanma-yan keladi bular narsa. Ha, подарка hisobida, Подарка to'g'rimi? hisobi keladi. Hurmatli obunachilar, любой g'olani olasizlar, любой g'olani olasizlar, bundan 20 ming so'mdan shu размер i olgan размер ini qo'shib Размер ini chiqarsa shu размер dan qo'shib beraman. Xohlagan размер i bor bularni. Bular yana bir odamlar so'raydi. Masalan, bularni o'tgan videolarda narxlarini biladilar, ustuna mindirmaymilar, boshqa etmaymilar. Mindirmaydilar. Kelsinlar, bu g'olani so'ramas. Aksiyadan keldik deb aytmasinlar. Kelishsinlar, gelishib bo'lgandan keyin aksiyani ko'rdik desalar buni qo'shib beraman. Esa yana bir nam bor, agar erinmaydigan bo'lsak, yana masalan shu g'olalardan любой indan yana birini yoyali, любой indan yoyali, g'olani birsini g'olani pulini aytali, турецкий ni keyin подарка sini ham shu ustuna yoyib ko'rsatib boramiz. Qaysi Nechik bo'ladi? Hozir masalan bir chetdan yoyib ko'rsataveramiz. Hurmatli obunachilar, yana videolarimizga bir like bosib beringlar. Yana Izzatbek bilan hozir to'shni tushuntirib, hamma o'zlarini taxlab zo'tib beramiz xudo xolasa. Esa video like bosib berishlar unutmanglar. Izzatbek, boshlaymiz esa. Bo'ldi, yoyib beraman yana. 2. Yine hurmatli obunachilar, qaranglar. Bularda обязательно ya 200-250 liklar olishlar shart emas. Yine 75-65 ming so'mliklar. Men yine. O, Izzatbek, shu g'olam 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan shuni oladilar, yana 75 ming so'mdan oladilar. Buni 20 ming so'mdan qo'shib beraman. Hurmatli obunachilar, qaranglar, g'olining qalinligini qaranglar, yana ko'rsatib o'tamiz. Yana sifati ham zo'r gilamdan ekan. Farqi yo'q, xohlasa sochak desa sochaklisini beraman. Hozir sochaklisini kelibdilar, shuni yaydim hozir. Ha, farqi yo'q. 20 ming Farqi so'mdan yo'q, qo'shib beraverasiz. Qo'shib beraman. Bu teyindakini yana boshqacha gullari bormi? Gullari ko'p. Hurmatli obunachilar, qaranglar, bu 1,5 Bu 2 20 ming millionlik so'mlikdan g'ola. gullari ko'p, цвет lari ko'p 20 ming so'mdan. Men yine teyindayini boshqacha цвет i. O, bu gilam ham chiroyli gilam ekan yana, hurmatli obunachilar. Men buni oladi, buni beraman. Buni narxi necha so'm? Bu teyindagi narxini aytib Buni o'tadi. narxina keladigan bo'lsak, buni размер i 3 4 degan размер. Yani hisoblab beraman. 3 metre 4 metre. Ava, yine 900 ming so'm. 900 ming so'm. 900 ming so'm buni xarid etadilar. Buni qo'shib beraman 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan 20 ming bir so'mdan. kvadrati. Ava. Buniki Buni necha so'm bo'ladi? Bunikini qo'shib beraman 240 ming so'm. Qo'shamiz 900 ming so'm. 1 million 140 ming so'm ikki dana gilam oladi. 2 gilam 1 million necha? 1 million 140 ming so'm. 1 million 140 ming so'm Ikki dana gilam, obunachilar. 3'e 4'te ikkini beraman. Ina hurmatli obunachilar, gilama qaranglar, razmerine qaranglar. 3 metre 4 metr. Bu zo'ridan birini olasizlar. Bu ham качество si zo'r ekan. Bundan birini Endi 5 ko'p odam o'ylaydi, ya 20 ming so'mdan qo'shib bersa bir gilam 5 millionga tushadi, argisi 20 ming so'm buni pulni uni bunikini bunga urib qo'ydilar deb o'ylaydi. Undan emas. Ina o'zlari ko'rib turibdi 75 ming so'mdan 1 million 140 ming so'mga tushib turibdi ikki gilam. Hurmatli obunachilar, yine eshitdingizlar. Buni hech qaysi g'olini ustida pul mingani yo'q, boshqa aytgani yo'q. Avvalgi sotilgan g'olalar ham qayta narxlarini tushirdik deydi. Ularni ham ko'rsatib o'talasa, турецкий g'olalardan ham ko'rib o'taveramiz. Bularni ham yayib beraman, buni ham hamma biladi hozir. Bahosini necha so'mdan, necha so'mdan xarid etib turibdi. Olgan odamlar ham biladilar. Bahosini. Qaranglar, hurmatli obunachilar, endi турецкий g'olalarga ketdilar. Izzatbek kvadrati narxini общий aytib o'tali. Yine razmerlarini ham ko'rsatib o'tamiz yana, hurmatli obunachilar. Buni турецкий likini neridan bilarlar? Bu иранский bu yine. Aha. Etiketkasini ko'rsatib o'tamiz yana, hurmatli obunachilar. Ben yine. Etiketkasidan ko'raversinlar. Buni narxi kvadratini aytadigan bo'lsam, kvadrati 125 ming so'm. Ava. 12. Ava. Yine. 3'e 4 degan razmer 125 ming so'm 12. 1 million 500 ming so'm. 1,5 million so'm. 1,5 million иранский gilam 1,5 million. Lekin avval 2 million 2 million bir sotib o'tirgan narsamiz ham bahosida скидка bo'lib turibdi, ham 20 ming so'mdan qo'shiladi. Ish qilib sizlarda nov belosi ham 20 ming so'mdan qolib 20 ming qo'shib so'mdan berasizlar. Qo'shiladi. Nov olsa shuni joyini beradi. Masalan, yine bir zolana zo'r yerine yine bu arkadakilar yine иранский g'olladan olsa, bir xonasini 20 ming so'mlikini olib qo'yaveradi, to'g'rimi? 20 ming so'mdan отдельный xonasini olib qo'yaveradi. 20 mingdan lekin hozir palas ham yo'q o'xshaydi, to'g'rimi? Palasi o'zi ham 30 ming so'm hozir. Hurmatli obunachilar, yana gullaridan qaranglar, yana bularda gul Hozirgi вообще yayib bergan 1,5 millionlikning ikkinchi guli bu. Qaranglar, hurmatli obunachilar. Avvalgi Qalinlik. Gul deb aytiladi. Buni ham иранский. Beramiz. Qalinligi zo'r ekan-ku bular, Qalinligi Izzatbek. po'chakdin narsa. Telefonda bilmaydilar, kelib ushlab ko'rsinlar. Bu ham qo'shib beriladi Bu ham axir. Qo'shib beriladi. Masalan, razmerlari nechik bo'ladi? Masalan, shundan 3'e 5lik oldi. 3'e 5 qo'shib beramizmi yo 3'e 4 mi? 3'e 5 oldi, 3'e 5 qo'shib beraman. Endi 3'e 4 to'g'ri kelishi mumkin birovni xonasina, farqi yo'q, 3'e 4'ini qo'shib beraman. Farqi yo'q, 3 so'm 20 mingning pulini bilasizlar, 20 ming to'g'rimi? Pulini bo'ldi, ava. Farqi Esa yo'q. Yana yoyib beraveramizmi? Avvalgi иранский g'ollar ham narxi tushdi deb turasizlar-ku. Ko'rsataman asta. Bir qator ko'rsataveramiz. Bunda bayning toza gul новенький. Qani ko'raylik shu obunachilar uchun toza vajlarning yangiliklarni aytaylikmi? Mangina. Hurmatli obunachilar, yangilikdan Izzatbek Цвет ini ko'rasiz mana, цвет ini mangina. Oo. Incha katta gilam ekan-ku. 3'e 5 degan razmer bilan. 3 metre 5 metr. 3 metre 5 metr. Hurmatli obunachilar, вид ina qaranglar buni. Buni narxi dim qimmat bo'lib ketmaymi axir? Buni narxi qimmat emas, 1 million 900 ming so'm mana. 1 million 900. 1 million 900 ming bunda yana. Shuni joyini beraman 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan yana qo'shib ham berasizlar. Mangina 20 ming so'mdan. Hurmatli Ikkisini obunachilar. Razmeri bir xil yana. 3'e 5 3'e 5. Shunda 1 million 900 mingga tengdakini oladi. Ava. Bu ustundakini 20 ming so'mdan hisoblab Endi beraveradi. Qarang. Ustunda yana ham ozgina tortilishadigan yeri bor. Kelsalar uni ham qaytaman xudo xohlasa. Uzoqroqdan, shuni Uzoqroqdan aytsak edimiz, kelsalar. Uzoqroqdan neden Bu yoqlari kelsalar? Bor xudo xohlasa. Kelsa mashinada ikkita desa доставка puldan minus aytaman. Доставка si ham 5 so'm. Доставка si бесплатный, kesib tikib bersa hammasi ichida bo'ladi. Yayalı Izzatbek bugun Bo'ldi. Obunachilar bir hezzatib bir Yana bir g'alaba bo'lib svetlarni qolsinlar, ko'rsataman. Hurmatli obunachilar, yana bugun xudo xohlasa obunachilar ketdi kelsa yana dahshatlaridan yoyaveramiz, xudo xohlasa Hech ko'rib kimda o'ting. Yo'q guli deganim ishlash yine. Ha, bu narsalardan takrorlanmaydi xudo xohlasa. Takrorlanmaydi bu narsa. Tozagan gullari bo'ladi. Hurmatli obunachilar, vo, bu narsaga qaranglar, hurmatli obunachilar. Buni etiketkalari bilan доказательство baholarini aytali. Boshqa yerdan ko'rib keldik biza. Terra zavod yine. Hurmatli obunachilar, чистый иранский Evet, Izzatbekdan yakshalar ham topasizlar. Qo'yganmiz. Buni boshqacha gullari bor edi bularni. Bularni ham qo'yganmiz 2 million 800 2 million 700 ga qo'yganmiz. Buni narxini necha Buni qo'ydik? Narxini 2 million 200 ming so'mdan qo'yib qo'yibman. Ishi g'ol 2 million 200 ming so'mmi? 200 ming so'm. Чистый иранский narsa. Razmerlari bor. Razmerlari xalag'ani bor. 3 3,5 4 mi xalag'an. Hamma razmeri bor ishga Hamma topiladi. Razmeri bor. 20 ming so'mdan g'oli VIP qo'shib 20 ming beradi. So'mdan qo'shiladi uni bor. Ularni ham hozir ust ustidan yayib tashlarman, bu yerda bo'lib ketadi. Chunki Esa ularning yosh katta yayi odam bor. Uchun qizil цвет lardan birini Bor, ko'rsatali qizil иранский dan hurmatli obunachilar. Иранский qizilni so'raverdingizlar, yana sizlar uchun Bu xudo xohlasa. lekin bunga qaraganda qalinroq qoladi, narxini ham aytaman hozir. Genda ushlab ko'rganlarida farqini biladi nachalik. Oo, bu g'oli boshqacha ekan. 3 million 100 3 million 200 sotilib turgan narsa bular. Hurmatli obunachilar, buni Izzatbek gullari bo'rtmami ya bu? Cho'kmang gulim. Cho'kma bular aynan genda shuncha aytib turibman, ushlab ko'radilar. Sen yine. Чисто noq bular. Hurmatli obunachilar, bu g'olini rostdan ko'rmay ekanman, lekin вообще dahshat g'ol ekan buni nelar. Narxini Buni narxini keladigan bo'lsa 2 million 500 ga qo'yib turibman. 2 million 500 ming so'm. 500 ming so'm. 20 mingdan g'olisi 20 bor. mingdan bor. Hammasida bor 20 mingdan. Esa munda tali pest oz yoyamiz desak hali devordagilar demaydik hurmatli obunachilar. Bular o'zlaringiz kelib so'rab olaverasizlar. Bu yerda eng zo'rini yayali, narxini aytali. Izzatbek lekin ikkinchi etajdan ko'p odam so'rab turibdi. Ikkinchi etajdan tushirib O'sha o'tadi. hozir yana bir gulini yayaman. Hech kimda yo'q. Toza kelgan guli, качество si dim komfort deb aytaveray buni. Narxini lekin dim arzon aytib qo'yali. Narxini. Narxini narxi arzon bizada. Bo'ldi. Yoy. Mangina. Hurmatli Любой yerdan obunachilar, tashiyveradilar bu nishatdi g'olini aytinglar o'zlaringiz. Mangina. Bu yandan темный, bu yandan har xil свет bo'lib ketaveradi bu narsa. Ipak ham aralash, polyester ham bor, hamma narsa bor bunda. Bu g'oli nerni mahsuloti bilan? Turkiya, Eron samesi. Qarang. Mangina sochaklarni ko'ring bularni. Birli sochak, endi bunga qarang. Bu sochakka qarang, nov deydi. Nov ikki o'rilganmi? Ikki o'rimli. Ko'rdingizmi? Bular турецкий bo'ladi, to'g'rimi? Турецкий bo'ladi bu. Eron bilan samesi narx aralash bo'ladi bularniki. Bu narsani endi narxlarini to'g'risi ko'rganmiz. O'tgan videolar ham 4,5, 4 million qo'yib To'g'ri. Necha so'mdan qo'yib beramiz 2 endi? million 800 ming so'mdan qo'ydim. 2 million 800 ming so'm. 800 ming so'm. Narxga qarang, 2 million 800 ming so'm, 20 ming so'mdan yonına qo'shib ham beraman. Hurmatli Kvadratda bo'lib obunachilar, ko'raverasizlar g'ola necha qaranglar. so'mga tushishini. 2 million 800 ming so'm турецкий g'ola, to'g'rimi? Qalanligini ko'rsalar pochak denglar. Videolar chiqarib turibdilar 7 million, 8 million, 5 g'ola qo'shib beraman. U nechik bo'lib qoldi endi buni? Endi u nechik bo'ldi bilmayman, u ko'p odam kelib, ko'p odam so'ylab turibdi, bilmayman, tushunmadim. U Hurmatli obunachilar, kelinglar sho'ranglar. Kelasizda 2 million 800 ming so'm ulli raqam ullumini 3 metr, 5 metr, yana 20 mingdan g'olini 5 bor yana. qo'shib beradilar. Kelasidan o'zlari saylab-saylab xarid Endi etaverasizlar. ko'p odam oladi-ku, qizilini olsa qizilini qo'shib beradi o'xshaydi deb o'ylaydi ko'p odam. Qizilini olsa oqini qo'shib beraman, oqini Farqi olsa yo'q. qizilini qo'shib Farqi beraman. yo'q. Qizilini olsa go'kini qo'shib beraman. Цвет ini farqi yo'qmi? Bu devorda turganlarni kelgandan keyin klientlar o'zlarini tushuntirib aytib beraveradi. Keladilar, narxlarni aytib o'taman, yoyib beraman. Birinchi chetda erinmayman. Esa depadagi ni standart gilamlar ham Tepadagi ham paketlarni ham ochiq ko'rsataman hozir xolos. Esa hurmatli obunachilar, hozir Katta ikkinchi etajga razmerlarni ko'rsataman. chiqamizdan sizlar uchun yana boshidan yana Ketdik, dahshat depani videolarni ko'rsataman ko'rsataveramiz. Oxirinacha ko'ringlar, oxirida hali metrajlar turibdi, metrajlar ham narxlarini aytib Ko'raman o'tamiz. desalar vach ko'p. Depani Hurmatli obunachilar, yana depa ham chiqdik. U Izzatbek yana to'lib Yana. ketdi-ku bu yerlar. Gilam kelishda to'xtamaydi xudo xohlasa. Ina metraj deymi, g'ola deymi, tenda metrajlar ham bor. Metrajlar ham ko'rsatib. Hurmatli obunachilar, bu yerda endi to'g'risi necha g'ola borligini o'zlari ham sanog'ini bilmasa kerak. Bu yerda g'olalar dim ko'p. Ma qarang, ina bizlarga kelib xarid etadilar-ku. Ava. Ko'p do'konga boradilar, hozir o'tirib turing, yarim soatga kelaman, 5 minutga kelaman deydilar, склад ga ketadi. Bizada undan emas. O'shada размер ni ko'radilar, o'shada ochib yoyib beraman. Tayyor, to'g'rimi? Tayyor. Hurmatli obunachilar, kelasizda yana g'olalarga qaranglar. Vagon bo'lib Hamma yotibdi bu yerda размер i g'ola. bor. Размер lari ko'p. Bo'lganda yo'q размер i bo'lsa, masalan, bir kunda masalan 10 klient kelsa размер qamashi mumkin, склад dan ertangisi kelib berishimiz mumkin boshqa klientnikini. Данный момент topilmay qolishi ham mumkin lekin. Bu depada ham xudo xohlasa getdimi 20 ming so'mlik g'olalarni ham qo'shib beraveramizmi bu Ava, yerda? qo'shib beramiz 20 ming. Nechik g'ola olsa ham ketaveramiz. Farqi yo'q. Turkiya, Eron, Sagniki deymi, Sagnikilar ham bor bizada. Hammasidan ketaveradi. Hammasidan Esa ketaveradi. yoyib boshlayveramiz hurmatli obunachilar, ko'rib boraveringlar. Kelsa nechiklaridan yoyib boshlaymiz Endi xudo xohlasa. boshimiz pastda ipak ko'rsatmadik. Ava. Men ipakdan boshlayman. Men yine ipakni ko'ring. Hurmatli obunachilar, ipak gilaman kommentariyada ko'p odam so'ravadi. Hozir hamma ipakka qiziqib turibdi, yine Bu ipak. g'ola dahshat ekanlik. Yoyilishina qaranglar, hurmatli obunachilar, yoyilib ust tap-tekis bo'lib turadi. Cho'kma-ku bu Izzatbek. Cho'kma bulavan. Buni narxini kelsak, narxi qimmatlab ketmasin lekin. Qimmatlamaydi narxi. Videoda cholashib ketmaydi. Narxi 1 million 950 ming so'm. Yo'q, Ipakniki. 1 million 1 million 950 950 ming so'm. Ha, Kvadratga bo'laversinlar. Bu размер i ulug'roq-ku. Uli размер. 1 million 950 ming so'm. Necha so'mdan tushib boradi kvadratlar? 120 ming so'm, 115 ming so'mlardan tushib. boradi. 115 120 ming Ipakniki, so'mdan. Ipak. Lekin bunga ham 20 ming so'mligi bormi axir? Bor 20 ming so'mlik. Akka qizilon akka. Hurmatli obunachilar, qaranglar. Bu любой g'olaveringlar, narxlar наоборот tushgan, yana 20 ming so'mdan g'ola qo'shib berib turibdilar. Farqi yo'q dedi. Любой размер qo'shib beraveradi. Размер ni farqi yo'q. Mangina vazn qarang 20 ming so'mdan hech kim topolmaydi bu g'alni. 60 ming so'mdan ham topolmaydilar bu g'alni. 20. Oo, hurmatli obunachilar, bu g'ola qaranglar. Ishg'oli 20 ming so'mdanmi? 20 ming so'mdan mang качество si. Hurmatli obunachilar. Bo'sh narsa, katta narsa emas yine. Katta bo'lsa indasida buklanmaydi yani. Bo'sh narsa. 20 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, bu g'ala qaranglar, 20 ming so'm bir kvadrati. Любой g'aladan xarid etaveringlar. Sizlar qimmat g'ala olishlari shart emas. Yani bunu Arzon o'zini g'alasi- yine 1 million 950 ming so'mga o'zini olaversinlar. Buni o'zi 1 million 950 ming so'mga yo'q yesirda. Shuni aytib turibman. O'zi Keyin yo'q 20 mingdan hali. buni ham qo'shib 20 ming berasizlar. so'mdan qo'shib berdi. 1 plus aksiya bo'lib turibdi mana misol. Hurmatli obunachilar, lekin to'g'risini aytaman, bunday aksiya hech kim aytmagan, aytsam qiyin o'xshaydi. Oddiy masala yine ikki ushik oladilar-ku. Ova. To'yada oladilar Ova. ko'p odam. Ikki ushik olsalar ham ikki ushik ham qo'shib beraman. Joy namoz olsalar joy namoz ham birini qo'shib beraman. Kerak bo'lsa. Hurmatli obunachilar, lekin Mashin bu gap- telik oladi, mashin telik ham qo'shaman. Novi bo'lsa yetdi. Yana bir narsa, ro'za Ramazonda yana ko'p odam tarovehga kiyishda boradi. Ova. Obunachilar uchun kommentariya shoda joy namoz ham qo'yib beraylik. 3 Bo'ldi. dona g'olibimizda Bo'ldi. zo'ridan bo'ladimi shunda? Bo'ldi. Oxirida Qo'yamiz ko'rsatib o'tamizmi? Bo'ldi. Hali Hurmat- 3 joy namoz bilan hali hech narsa bo'lmaydi. Qo'yaman. Shu qolingidan zo'ridan Kommentariya bo'lsa. yozib, подписка aytib, bizlarga поддержка berib turgan odamlarga qo'yaman xudo xohlasa. Bo'ldi, 3 dona, bir emas, 2 3 dona, dona 3 bo'ldi. dona joy Xohlasa namoz. 5 ni qo'yaman, lekin 3 dan boshlayman. Har aksiyada qo'shib, qo'shib, qo'shib boraveraman. Bo'ldi, 3 dona joy namoz бесплатный berdi. Бесплатный. Hech harakat etmaydilar, yozmaydilar, boshqa etmaydilar, bir qiynalib netib o'tirib, подписка bo'ldi. Avval 280, 250 sotilgan g'alalarni ya 170, 160 ga tushdi dedingizmi? Ava. Ko'rsatib o'tamizmi ularni? Aynan yoyib beraman. Qanasa, hurmatli obunachilar, qaranglar. Подписка обязательно bo'lib qo'ysinlar. Har aksiyamizda har xil o'yinlar bor. Bir kun 2 3 qo'yamiz, bir kun mashin telik, bir kun 3 4, 3 5, 4 5 farqi yo'q размер ni. Hurmatli obunachilar, eshitib turibsizlar, yana o'zini nasidan kelasizlar, har xilisini yoyib beraveradilar. Akkayna, hamma biladi on narsani yoyib beravering sizlar. 200 ming so'm 185, 190 sotib o'tiribdilar. Hozir odam sotib o'tiribdilar. Men yine. Wow, bu g'ala Qalinlikini qaranglar. ko'ring, nekili qalin narsa. Qani ko'rsatib Sifatına o'taylik gap yo'q, obunachilar. men yana yine. Videoda bo'lsam, Ne, sifatına gap yo'q. Sintetik vəc emas. Hurmatli Чистый obunachilar. xibi narsa. Чистый Чистый xibi. xibi narsa, sintetik emas. Teyi ko'rinmaydi ekan Teyi lekin ko'rinmaydi. qalinligidan. Men buni narxini 155 ming so'mdan qo'ydim. 155 ming so'm. 155, 160, 170 deb o'tiraman, 190 bozorimizda 180 berib o'tiraman. 20 ming so'mdan g'alasi bu. 20 ming Keladi. so'mdan g'olasi bor. Keladilar, olib ketaveradi. Yana olib Размер ketadi, размер xudo xohlasa. Размер i размер. Ko'rsatalar boshqa gullarni ham yoyali. O'sha gullar ham Hurmatli yana bir guli bor. obunachilar, ko'rib Ashu turinglar, gullarni- g'ala qaranglar. Размер i ham ulug', katta размер i. Kimi zoli nasi shuni katta размер bo'lsa, kelaverasizlar. Har xil размер da bor deb Mang turibdilar. har xil цвет i bor, bu цвет ini ham Ha, ko'ring. buni shu vajdan axir. Shu ishini o'zidan shu. O, bu guli ham qo'shir ekan. Bu guli скромный. O'rtasi Скромный 3D gul. o'xshaydi buni. O'rtasi, hurmatli obunachilar, qaranglar, sari цвет lari yonib turgandek bo'lib turibdi, xo'shroy bo'lib turibdi. Yana nechiklaridan ko'rsatamiz, Izzatbek? Har yine bu g'alani ko'ring. Hamma biladi, bozorda trend bo'lib ketgan g'ali bu. Ko'ring. Qani ko'raylik. 7 million, 8 million deb chiqarib o'tiribdilar bu narsani. Yo'qay. Meni yonima kelsinlar, вообще bahosini o'ldirib beraman. Izzatbek, bu g'ola lekin dim dahshat g'ola ekan bu. Qalin. Вообще qalinligina gap yo'q, sifat ham zo'r narsa, Hurmatli bosiqmaydi. obunachilar. Чистый polyester ishlatilgan bu narsa. Qalinlik ham dim qalin ekan. Qalinligi законный Endi narsa. hammaga muhimi narx, narxini necha deb Maqang narxga keladigan Aha. bo'lsak, narxini ming tushirganimizning foydasi yo'q. Ava? Narxini tushirsak, klient kelib oladi, lekin Aha. bahosini bilgandan keyin ertaga kelmaydi mana u. Men narxini shunday aytib tushiraman, 165 ming so'mdan qo'ydim. Bir kvadrati Bir 165 kvadrati ming so'm. 165 ming so'mdan 20 ming so'mdan добавка qo'shib ham beraman. Shu g'olani narxi necha so'm bo'ladi unda? Ekan shunda Buni narxi narxi 2 million 400 ming so'm bo'ladi. 2 million 400, 2 million 500 bo'ladi. Bo'ldi shu endi 7 million, 8 million, 5 million degan baholar o'ldi endi bu yonana. 2 million 400 ming so'm. 2 million 400 ming so'mga kelib xarid etadilar, xohlagan размер i bor. Yo'q u narsa endi. 20 ming so'mdan g'olisi ham bor. 20 ming so'mdan g'olisi bor. Palas salas qo'shmaysizlar, g'oli qo'shasizlar. Чистый g'oli, do'qilgan g'oli qo'shaman. Rezinka, pezinka. Xalasa sochakli, xalasa sochaksiz. Sochakini farqi yo'q. Hurmatli obunachilar, eshitdingizlar. Bu g'olini yana so'rab, to'g'risi 5 million, 4 million, 7 millionda bir Yo'q, bu g'oli, baho ikki g'oli endi. qo'shib turibdilar. Endi uning baho yo'q. Shunaqa. O'zini narxi 2 million 400 ming so'mga tushirdilar. 20 ming so'mdan xarid etasizlar. 20 mingdan xolan g'ollarni saylab olaverasizlar. Hozir eksklyuziv g'oli gapdi. Bu g'oli hali Mayna. hech yerda yo'q. Zavod o'zidan ham toza keldi. Hozir Haytek, Atachenta so'rab yaptılar ko'p odam. Men yine Atachenta, Haytek deydi-ku, men yine. Bu g'oli Qalinligini lekin ko'ring. boshqacha ekan yana. Hurmatli obunachilar, Qalinligini. buni qalinligini ko'rsatib beraylik. Bu Tiyo ochilmaydi-ku bu narsa. Bu narsa yine. Hurmatli obunachilar, g'oli Og'ir qaranglar. narsa. Lekin Tashlasam po'ptab tushadi. вообще takrorlanmas gul ekan lekin, to'g'rimi? Buni narxini aytaymi sizga? Buni narxi teyinga qaranda ozgina разница aytadi. Разница aytgandan buni kvadrati 280 ming so'mdan sotib o'tiribdi bozorda. Ava. Men buni 175 ming so'mdan qo'ydim. 175 ming so'm. 175 ming so'mdan xarid etadilar. Ya past aytdim, iloji boricha qalinroq olib beraman. Xarid etadi, qalinroqini qo'shib. Ya 20 ming so'mdan 20 ming beradigan so'mdan. Qalinroqından berasizlar. Hurmatli obunachilar, eshitdingizlar, yana videoni cho'zgan bilan foyda yo'q. Bugun xudo xohlasa videoni chiqarib beramiz. G'olalarni bu yerda turganlarni, bu yondagilarni o'zlari kelasizlar, yoydirib ko'raverasizlar. Vech dim ko'p bu yerda. Endi mana qarang. Zinada endi. turganlar. Hozir xarid etadilar-ku. Masalan, bir g'ala oladi, bir g'ala qo'shib beraman-ku. Bir plan oladigan odam bo'lsa, masalan, 60-70 kvadrat oladigan bo'lsalar, men o'zimni nomimdan g'alaga aloqasi yo'q u narsani. Bir dona ikki eshik qo'shib beraman. Bu shunday u. Shunday u, ya bonusi narsa emas u. Endi qiziqli Bahasi. yerine geldi. Yine mesela bugün nechanchi числа? Bugundan qo'yilib ketaveradi. Bugundan qo'yiladi. Yana 13 mart mazi. Ava. 13 mart bo'lsa 20sidan qo'yamiz. Bir hafta qo'yib Bir beramiz. hafta qo'yamiz. Qisqaroq qoladi. Nechun desa bu aksiyani avval ham qo'yganmiz. Yo, bir hafta xudo xohlasa успеть etib qolarlar obunachilarimiz. Etadilar. Shuning uchun aytib turibman. Avval ko'p qo'yganmiz. 15-20 kun qo'yganmiz. Üzerimizda tovar yetishmay qolgan. Ko'p odam kelib жалоб aytib ketgan. Nava qo'yasiz, yetmasa, bunday deb. Shuning uchun qisqa etib qo'ydim. Bir hafta qo'ydim. 20sidan qo'ydim. Iloji boricha tez-tez kelish harakat etinglar. Hozir yana bir yangilikimiz bor. Hammaga yoqadigan yangilikimiz. Avvallar ko'p aksiya qo'yar edik. Bu aksiyamizda hech qachon qo'ymaganmiz. Hozir yana 10 million, 15 millionlik vaj oladilar-ku. Ko'p odam pul yetmay qoladi. 1 million, 1,5 million, 2 million yetmay qoladi-ku. Oshilarni xudo xolasa turib beradigan bo'ldik. Bizada kredit degan narsa yo'q lekin to'g'risi. Bu halol nasiya deydi, boshqa deydilar. U narsa qimmat tushib ketadi. Bizani o'zlarimiz ham qimmat tushadi, klientlar ham qimmat tushadi. Ha, u narsa kerak taklif etmaysizlar. Bu narsa taklif etamiz. U kredit desa bir kunning ichida ochib bilamiz u kreditni biz banka bilan. Dan kerak narsa emas u. Shu o'zini olgan narxida bir oygacha xudo xohlasa durib berib Xudo bilasizlar. xohlasa bir oygacha durib beramiz. Iloji boricha yetsa yetgancha kelsin, yetmasa durib beramiz qo'ldan kelganicha. Ana hurmatli obunachilar, ana o'ziniga ozini eshitib turibsizlar. Bu narsa kredit emas, to'g'risi kreditga aralashmaganlar yaxshi. Bu ishi 100 ming so'mlik xoli bo'lsa 200 ming Halol nasiya deb ishini aytadilar. Yetmaganni dursa ishini aytadilar. Halol nasiya. Pulni kelish bo'lsalar, kelish bo'lgandan keyin 15 million bo'ldi O demak. Plastik pasport so'radi o'zi. Hech narsa kerak edi. Plastik pasport demaklar, u narsa yo'q bizada. Kompyuterga kirgizilmas hech narsani. Nomerni yozib olib qolamiz, adreslarini bo'ldi. Mesela İzzetbek joy namozdan ko'rsatadi, videoni yakunlab qo'yaveradi. Bo'ldi, joynamoz kiradilar, kommentariya yozadilar. Shu narsani yana podarka hisobida beraman yana. Yine Like joy namoz. bosadilar, kommentariyani yozadilar. Hech harakat etmaydilar. Yozgani uchun shu narsani yana qo'ydim yana. Shunda xudo xohlasa 20 mart kuni aniqlab 20 o'tamiz. mart kuni aniqlaymiz xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, eshitdingizlar, yana 3 dona birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin uchun Faroviyda yana izlatib o'tirasizlar. Qalingina joy namoz.